islomda aql. Aslida ilm degani ishlarni aql yordamida bajarish demakdir. Aql esa uchragan narsani tushunib olish qobiliyatidir. Qur'on barcha ishlarda aql ishlatishga chaqiradi. Aqlni ishlatmaganlarni qattiq tanqid qiladi. Qur'oni Karimda aqlga taalluqli so'zlar 50 marta ishlatilgan. Aql egalarining so'zi esa 10 martadan ko'proq ishlatilgan. Shuning o'zi ham Qur'on aqlga katta e'tibor berganining dalilidir. Qur'on aqlning ulkan ne'mat ekanligini bayon qilishda Ra'd surasida quyidagilarni aytadi. Inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Albatta bu narsalarda aqlli kishilar uchun belgilar bor. Baqara surasida Qad bayyanna al-ayati liqaumin yuqinun. Batahqiq biz yaxshi biluvchi qavmlarga mo'jizalarni bayon qildik deyilgan. Anfal surasida inna sharrad dawabi 'indallohi summul bukmul ladina la ya'qilun. Albatta Allohning huzurida hayvonning eng yomoni albatta karu saqov bo'lib aql ishlatmaydiganlardir. Deyilgan. Furqon surasida esa am tahsabu anna aktharahum la yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Yoki sen ularning ko'plari tinglay oladilar yo anglay oladilar deb hisoblaysanmi? Aslida ularning hayvonlardan farqi yo'q, balki yana ham yo'ldan ozgarroqdirlar. Mulk surasida kelgan oyatda aqlni ishlatmaslik oxirat azobiga sabab bo'lganligini eslatadi. Va qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Va ular agar e'tibor qulog'i bilan eshitganimizda yoki aqlni ishlatganimizda edi, do'zaxiylar orasida bo'lmagan bo'lar edik derlar. Mana shu narsalarning barchasi Islomda aqlning naqadar ulkan baholanishini ko'rsatadi.